Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosiga o'tish tezlashmoqda. Bosh vazir Abdulla Aripov tomonidan barcha vazirliklar, idoralar va tashkilotlar shuningdek mahalliy hokimlarga yo'llangan topshiriqda 1 avgustga qadar lotin yozuviga asoslangan o'zbek alifbosida bo'lish ta'minlanishi kerakligi ta'kidlangan. Barcha joy va ko'cha nomlari, atamalar, tashkilotning nomlari, ommaviy targ'ibot vositalari, reklama va e'lonlar, ish qog'ozlari va turli banklar